Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz muxlislar. Bugun ko'pchilikning iltimosiga binoan sehr joduni taktugi bilan har qanday turini qanday qilib yo'q qilsa bo'ladi degan savolga javob yo'llayman. Baqara surasining 102 oyatini o'qiymiz. Suvlaringizga, tuzlaringizga dam solib ichsangiz, yesangiz, ovqatlaringizga, oziq-ovqatlaringizga inshaalloh taolo Allohim o'zi bu darddan sizni butkul xalos etadi degan umiddaman. Endi ana shu duoni e'tiboringizga havola etaman. Buni 41 marotaba dam urasizlar va har kuni 41 kungacha qilsangiz maqsadga muvofiqroq bo'ladi. Sehrni har qanday turini inshaalloh taolo Allohim o'zi sizlardan yo'q qilib yuboradi. Bismillahirrohmanirrohim. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Fattaba ma tatlu shayatin ala mulki Sulayman. Ama kafara Sulayman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna lin-nas sihra ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fata'lamuna منهم ما يفارقون به بين المرء والزوج وما هم بالضارين به من أحد إلا بإذن الله Xullas kalom shu duoni o'qirkansiz. Avvali boshida 100 marotaba salovat, Allohumma solli ala sayyidina Muhammad, istig'for 100 marta astag'firulloh va atubu ilayh deysiz. Oxirida ham xuddi shunday qilasiz. Shunday qilib duoni o'qisangiz maqsadga muvofiqroq bo'ladi. Ya'ni qabul bo'lishi tezlashadi inshaalloh taolo. Hammamizning uyimizga qut-barakotlar, yaxshiliklar Allohim ato etsin. Hammamizga ikki dunyo saodatini bersin. Uyimizga tinchlik, xotirjamlik, bemorlarimizga shifo ato etsin. Shifokorlarning eng zo'ri Alloh o'zi. Har bir shifo topguvchi bemorga Allohim shifoi komil ato etsin.